aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi darsimizda biz sizlar bilan post travmatik stress holati haqida gaplashamiz post travmatik stress holati ruhiy buzilishning bir turi hisoblanib u bu, bu vaziyatda insonda turli xil travmalardan keyingi yuzaga keladigan noxush holatlar bilan bog'liq bo'ladi aytaylik mana bu yerda aynan travmalarga xos bo'lgan aytaylik hayot yoki xavfsizlikka xavf soluvchi turli xil hodisalar bo'lishi mumkin misol uchun urush yoki bo'lmasa tabiiy ofatlar yoki avtohalokat turli xil katta o'g'riliklar natijasida insonda travma yuzaga keladi va bu vaziyatda travma o'tib ketgandan keyin ya'ni ushbu hodisalar yakunlangandan keyin ham insonda turli xil xotiralar paydo bo'ladi va hech qanday xavf bo'lmagan vaziyatda ham insonda turli xil o'ziga xos posttravmatik stress holati yuzaga keladi xo'sh bu jarayon o'zi normal holatda qanday kechadi normal holatda inson biror <laughs> bir <laughs> xavfni sezganda unga qarshi insonda himoya reaksiyasi paydo bo'ladi bu vaziyatda ikkita yo'l mavjud ya'ni himoya yoki <laughs> qochish buni boshqacha nom bilan biz tashlan yoki qoch deb ham ataymiz misol uchun agar o'rmonda <laughs> sizni yoningizga qandaydir ayiq duch keldi va bu vaziyatda siz unga qilingan u sizga qilayotgan hujumga nisbatan javob ko'rsatishingiz ya'ni unga tashlanishingiz yoki bo'lmasa kuchingiz yetmasligini bilib undan qochishingiz mumkin ya'ni bu vaziyatda tashlan yoki qoch usulidan foydalaniladi va bu aslida normal holat ya'ni normada barchada yuzaga keluvchi normal javob reaksiyasi hisoblanadi normal javob reaksiyasi ammo aynan postramatik stress holatida mana shunday normal javob reaksiyasida disfunksiya ya'ni buzilish yuzaga keladi va bu jarayonda travma o'tib ketgandan keyin ki ham ya'ni ayiq bu yerdan yo'qolgandan keyin ham insonda aya turli xil travmatik stress holatlari yuzaga kelishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak normal javob reaksiyasi patologik holatga o'tadi aslini olganda normal holatda travmadan so'ng ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng bemor sog'ayadi ya'ni umuman har qanday travmadan so'ng bemorda sog'ayish yuzaga keladi ammo posttravmatik stress holatida esa post travmatik stress holatida anchagacha bemordagi stress holati stres saqlanib qolinadi ya'ni stress saqlanib qolinadi stress saqlanadi va bu davomiyligi oylardan yillargacha davom etishi mumkin yillarga cho'zilishi mumkin xo'sh stress holatida qanday simptomlar mavjud keling ular bilan birma bir tanishib o'tamiz demak bu yerda birinchi simptom bu intruziv xotiralar hisoblanadi ya'ni bemorda ma'lum bir stress holatidan so'ng turli xil xotiralar yuzaga keladi va bu vaqtda travmani esga soluvchi har qanday travmani esga soluvchi har qanday narsa yoki predmetni ko'rganda yoki ko'rganda yoki eslaganda o'sha travma esga tushadi va bemor o'zini yomon his qilishi mumkin va bu insonning kundalik hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatadi ya'ni kundalik faoliyatga putur yetkazishi mumkin bunga misol uchun aytaylik insonda ma'lum bir insonda urushga uh, nisbatan ya'ni jahon urushi yoki bo'lmasa dunyo urushiga nisbatan stress holati mavjud deylik va u inson uh, biror bir joyda qandaydir qurolni ko'rib qolsa yoki qurolni eslasa bemorda uh, travmasi esga tushadi va o'zini yomon his qilishni boshlaydi yoki bo'lmasa ko'chadagi militsiya xodimlarining bel qismidagi uh, qurolni ko'rsa Uh, unda ham aynan urush holati esga tushishi mumkin va bu bemorda turli xil uh, salbiy belgilarni bi paydo qiladi demak bu birinchi simptom intruziv xotiralar hisoblanar ekan ikkinchi belgi bu qochishga harakat ya'ni bu qanday yuzaga keladi bemor atrofdagi uh, narsa va hodisalar yoki joylardan va narsa hodisalardan qochishni afzal ko'radi hodisalardan qochadi chunki ushbu ma'lum bir turdagi joy yoki narsa va hodisalar unga o'z travmasini eslatib yuborishi mumkin ya'ni biror bir voqea yuzaga kelgan joy yoki holat insonda bezovtalikni yuzaga keltiradi insonda bezovtalanish paydo bo'ladi bezovtalik va aynan mana shu uchun inson turli xil voqea va hodisalar umuman ijtimoiy munosabatlardan qochishga harakat qiladi va bu esa o'z navbatida yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek insonning kundalik faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi kundalik faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi chunki misol uchun aytaylik siz avtohalokatga uchragansiz va ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng sizda aynan stress holati sababli mashina haydash umuman mashinaga o'tirishdan qo'rquv mavjud ya'ni siz endi mashinaga hech qachon chiqa olmaysiz yoki chiqsangiz sizda bezovtalik holati uh, paydo bo'ladi shu sababli ham aynan mana shu vaziyatda siz uh, mashinalardan umuman mashina haydashdan qochishga harakat qilasiz bu aynan stress holatiga xos bo'lgan simptomlardan biri hisoblanadi yoki bo'lmasa yana bir holat salbiy o'y fikr va kayfiyat salbiy o'y fikr va kayfiyat aynan postramatik stress holatida yuzaga kelishi mumkin bunda insonda turli xil salbiy fikrlar o'ylar o'tadi fikrlar o'ylar o'tadi va biror bir ijobiy hodisalar quvonarli hodisalar ham insonda ijobiy kayfiyat bag'ishlay olmaydi ya'ni unda ruhiyat tushkun ruhiyat paydo bo'ladi

bularning barchasi insonda o'z sevimli mashg'ulotini bajarish yoki biror bir ish bilan shug'ullanish vaqtini unumli foydalanishda qiyinchiliklarga yuz tutadi ya'ni insonda o'z qiziqishlarini bajarishda ya'ni buni boshqacha nom bilan yuqorida ta'kidlaganimizdek umuman kundalik faoliyati qiziqishlariga nisbatan susayish paydo bo'ladi va bu insonning uh, hayotiga ta'sir o'tkazmasdan qolmaydi va yana bir eng muhim uh, simptomlardan biri bu haddan ziyod qo'zg'alish holati hisoblanadi ya'ni inson o'ta uh, qo'zg'aluvchan holatda bo'ladi har bir voqea va hodisalarga nisbatan uh, sezgirligi ortadi va bu vaziyatda inson doimiy hushyor bo'lishni voqea va hodisalarga nisbatan doimiy hushyor va uh, ziyrak bo'lishni ziyrak bo'lishga harakat qiladi chunki doimiy ravishda biror bir xavf kelishiga nisbatan qochish holati yoki xavfga nisbatan tashlanish holatiga tayyor bo'lishni xohlashadi bunday bemorlarda ko'pincha uyqusizlik paydo bo'ladi chunki doimiy hushyor yoki ziyrak bo'lish insondagi bo'shashish yoki bo'lmasa dam olish holatlarini keskin pasaytirib yuboradi shu sababli ham bunda doimiy ravishda hushyor bo'lish uyqusizlikka sabab bo'lishi mumkin demak stress holatiga xos bo'lgan simptomlar bilan tanishib o'tdik xo'sh agar mana shunday simptomlar mavjud bo'lgan bemorni aniqlaydigan bo'lsak unga qanday davo choralarini o'tkazishimiz kerak bo'ladi birinchi navbatda bizda psixoterapiya davo chorasini qo'llashimiz mumkin yoki bo'lmasa medikamentoz davo choralarini qo'llashimiz mumkin bo'ladi psixoterapiya davo chorasini qo'llashda asosan biz kognitiv xulq atvor terapiyasidan foydalanamiz kognitiv xulq atvor terapiyasi bunda bemorda asosan ikkita bosqichdan iborat bo'lgan terapiya o'tkaziladi birinchisi bunda demak birinchi bosqich bu qo'rquv bilan yuzlashish bosqichi ekan bu vaziyatda bemor nimadan qo'rqsa yoki qanday qo'rquvni boshdan o'tkazgan bo'lsa u haqida eslash uh, shunday vaziyatni yana qayta tiklash va bu vaziyatda bezovtalikni yoki bo'lmasa qayta stress holatini oldini olish uchun bemor bilan uning uh, holati bilan ishlanadi ya'ni aytaylik u, u qo'rqadigan mavzuda yoki bo'lmasa u qo'rqadigan holatni tasvirlash rasmni chizish yozish yoki bo'lmasa o'shanday joyga tashrif buyurish va bu vaziyatda bemorning xavfsizligini hamda nazoratni ta'minlash psixoterapevtning ishi hisoblanadi va ikkinchi bosqichda esa aynan bemordagi fikrlar qayta ko'rib chiqiriladi fikrlar qayta ko'rib chiqiladi aynan ikkinchi bosqichda ya'ni fikrlarni qayta ko'rib chiqish bosqichida bu vaziyatda inson o'zidagi yomon xotiralarni qayta esga olishi va u xotiralarda qanday fikrlar mavjudligi agar u fikrlar haddan ziyod salbiy yoki bo'lmasa umuman real hodisalardan uzoq fikr bo'ladigan bo'lsa insonga real holatda mavjud uchrash mumkin bo'lgan holatlar to'g'ri tushuntiriladi agar u qayta avtohalokatdan yoki bo'lmasa qayta o'g'irlikdan yoki qandaydir hujumdan urushdan qo'rqayotgan bo'lsa unga to'g'ri tushuntirish ishlari olib borish aslida urush bu har kuni yuzaga keladigan holat emas balki kamdan kam yuzaga keladi va u yana qayta urushni boshdan o'tkazish ehtimolligi juda ham pastligi va hayotga real qarash va ijobiy munosabatda bo'lish kerakligi uqtiriladi demak bu bizda psixoterapiya usuli orqali bemorni davolash edi ikkinchi usul bu medikamentoz yo'l bilan davolash bunda turli xil dori vositalarini qo'llashimiz mumkin ulardan uh, birinchisi bu antidepressantlar antidepressantlardan eng keng qo'llaniladigani bu sertralin hisoblanadi sertralin yoki bo'lmasa boshqacha uh, nom bilan uh, zolov deb ham ataymiz yoki bo'lmasa ikkinchi dori bu paraksitin hisoblanadi yoki bo'lmasa uni ham boshqacha nom bilan ya'ni sotuv nomi paksil deb ham atashadi bu ikkita dori vositasi biz e, bilamizki serotoninni qayta e, so'rilishini engib berlovchi dori vositalari hisoblanadi e, ular e, antidepressant sifatida ham ishlatiladi ya'ni turli xil insondagi salbiy fikrlarni fikrlarni kamaytirishda işte, va undan tashqari e, psixoterapiya yordamchi sifatida yordamchi sifatida qo'llaniladi ya'ni psixoterapiya davomida biz antidepressantlarni qo'llash orqali ularga qo'shimcha samara berishimiz mumkin bo'ladi va ikkinchi turdagi dori vositalari bu benzodiazepin guruhi dori vositalari hisoblanadi benzodiazepin ushbu guruh dori vositalari asosan e, bemorda e, ushbu guruh dori vositalari bemorni bo'shashish ya'ni o'zini bo'sh his e, qilish va undan tashqari tinch holatga kelishini ta'minlab beradi tinchlanishini ta'minlaydi chunki benzodiazepin bu aynan bezovtalikka qarshi dori vositasi hisoblanadi ammo nojo'ya ta'siri mavjud ya'ni o'ziga xos bo'lgan kamchiligi qaramlik chaqirishi mumkin qaramlik chaqiradi shu sababli ham aynan benzodiazepin guruhi dori vositalarini uzoq muddat davomida qo'llash mumkin emas demak biz aynan posttravatik stress holatida psixoterapiya usulini va medikamentoz davolash usulini birgalikda qo'llashimiz mumkin bo'ladi va shu bilan birgalikda ushbu bemor insonga uh, ijtimoiy yordam ham ko'rsatish kerak ya'ni uning oilasi yoki do'stlari tarafidan uni yana hayotga qaytarish hayot sifatini yaxshilash u sevimli deb bilgan mashg'ulotlarga birgalikda qatnashish uning qo'rquvlarini yengishga yordam berish aynan postatik stress holatidagi insonlarni davolashda keng yordam beradi